Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum hammaga. 2019 yilda ishlab chiqarilgan qora цвет Nexia 3 avtomatimiz yana remisiyadan chiqib tayyor bo'lib keldi. Состояние zo'r mashinamiz. 80 ming kilometr yurib turibdi. Protektorlarni ko'raverasizda, состояние si zo'r yana. Toza balonlar qo'yilib turibdi, charomxona original balonlari. Salon qismini ko'rsataman. Hammalari аккуратный. 80 ming пробег. Avtomat коробка, поколение metan gazlari bor. Mashinamiz holati zo'r. Mashinamiz narxini keladigan bo'lsak, mashinamiz narxi 115 million so'm. Avtokredit etib olaman desangizlar, 17 million so'm bilan chiqadi. Плюс нотариальный xarajatlari bo'ladi. Barter variantlarimiz ham bor. Kelsangizlar, kelishib beraveramiz. Hammangizni Baraka Avtoda kutamiz.